Assalomu alaykum, hurmatli Mashin Bozor obunachilari. 2022-yil JK 2 Свет Nexia 3'imiz geldi. Motor klapanlarına ключ değmeyen, 4 tane yumuşak balonlar toza. Maşını götürse 2022 mexanik коробка JK 2. Metan gazları ba. Bismillah. Yine. Arkalar paket запаска tushmagan domkrat ключ hammasi bor. Ko'rganlaringizdek. Xo'p. Mashinamiz 22 JK2, такой скромный цвет. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqa chiqinglar. Ha, detal краска siga keladigan bo'lsak, bir dona detalda пятно si bor, shu yerga краска sepilgan yuzini. Потому что царапина bo'lgan, shu uchun sepilgan. Удар puдар ДТП yo'q. Пробег ham chiroyli пробег. Ichlar родной holatda turibdi. Ilgari toshda kimga qiziq bo'lsa, 2022 36 ming пробег, orqa крыло sida краска si bor, 106 million so'm naq puli. Avtokreditda 12 million so'mdan chiqadi, 5 yilga 3 million 600 dan chiqadi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Mashinamiz sotuvda. Bahasi shokolad narxda. Любой yerni aylanib solishtirib kelavergan. 22-yil 106 million so'm, lekin yo'q. Почти. А так 12 million so'm bilan avtokredit etib chiqarib ketsangiz bo'ladi. Bir pasport evazini. Mashinamiz bahasi 106 million so'm. Kelaverasizlar.